Salom hammaga, Toshkentlik bolalar. Ayda jonam, dajonam, Buxorom, dajonam. O, Toshkentlik bolalar bitta gapiradi demidim. Man keldim Buxoroga. Qattasan? Alo, nima deysan? Ovozing antenna yo'q. Alo. Toshkentlik bolalar bitta gapiradi deyapman. E, mana qara, qishloqqa antenna yo'q deyman. Nima deyapsan? Alo. O, Toshkentlik bolalar bitta gapiradi deyapman. Antenna pantena qilmay chop bossan mani. Kutaman ahdiga vafodor. Jo'rajon, qishloqqa antenna topish вообще problema. Mana qara, man Telegramdan bir balo qilib sanga lokatsiya tashiyman. Tikka kelaver. Qishloqqa kelib Suhrob Diki desang, любой taniydi. Aka, assalomu alaykum. Men o'rtog'imni qidirib yuruvdim. Suhrob Diki, hamma taniydi-yu. Qayerda turadi o'sha? Jo'shqin, Suhrob akam, Dik akam men olam. Nima deyapsan aka? Agar go'sht nafari gumshoq, fahmdimi? Yo'q, aka, menga qarang, tiklanmang unaqa. Men klientman. Klient всегда прав, tushunasizmi? Nafahmdam. Yo'qshav! Yo'q, o'zi anaqa. Bo'pti. Hozir qaytaraman butilkasini. Suhrob Diki, Diki desa hamma taniydi mush. It tanimayapti-yu, qayerdan topaman men u bolani? Qara. Qaysi biringga ruxsat berib qo'yding ana bunaqa lo'ttilarga qishloqqa bemalol yurishga, ha? Bilmasam. Bilmasang, bor bil qay, bor, bil qay. Hozir chichadi shu, yur biz ham boraylik. Davay. Polvon! Voy polvon! Polvon ishtoyinning ichida bo'ladi. Sanga aytibdi. Sigaret yo'q olishga gugurt topilmaydimi? Biz paradishniy bolalarmiz. Biz chakmaymiz. O, kakras, ha? O'rgatamizmi? O'rgatamiz. Tushunmadim. Kursdoshim keladi, uni kelmadi-ku. U shaharlik oliftada. Biror restoranga kirib salqinga qorin to'yg'izib, bu turgan bo'lsa kerakda. Romkinni bo'g'irlaring butunlay bezing gaplash deyapman, o'salligi. Mani kallam bitta, bittang gaplash, telefon qilaman, desva qolasan gaplaringga. Mana qara, test deganing tushunmadim, lekin ana telefon tegmasa qiynalib qolasan, antenna olmay beradi. Tushundingmi? Ey, bos tamam bos. Butilkani kim sindirdi? Yana sen uchalakmi? Mazasi yo'qmi? Voy. Mehmonmisiz uka? Ha, brat, og'aynimni qidirib keluvdim. Suhrob, mana bu bola. Jalolbon uni ayirasiz-ku. Taniysizmi? Taniyman dedim, olib kelaverdim. Ey, yashamasam baraka top. Shunaqa shunaqa bo'ldi, ha. Ha, ha, bo'ldi, mana, mana. Kerak emas, kerak emas, kerak emas. Oling, oling, akajon, rahmat, rahmat. Qara, Suhrob ketdik, ketdik. Qishloqning havosi zo'rda. Zo'r, chida bilsang bo'ldi. E, man Toshkentligimga sanivatsiya qilmasam, bu yoqqa kelib jaydar bo'la olsam bo'ldi. Jaydari bo'linmaydi. Jaydari bo'lib tug'ilish kerak. Bobomning xarakterlari og'ir. Chida bilasanmi, yo'qmi? E, rostdan ham og'ir ekan lekin o'rtoq. Hali oldin keldilar-da, sigaretimni san chakdingmi deb baqirib qoldilar-yu. Sen nima deding? Chakmayapman dedim. Mani yo'qolgan sigaretlarimni Samandar chakadi dedi. O'zida kelganda. Shukrlar. Ularga bekor aytdim 6ga pajom deb. 5ga aytishim kerak ekanda. Kurashjon bir-biriga yaxshi kirib. Yo'q, bo'lmaydi. Yana, yana. Soat 6 bo'ldi. Man shalay uxlashni ko'rsaman. Pajom bolalar. Pajom! Ey, soat 6 bo'libdi, holi uxlayapsanlarmi? Endi uxlaydigan vaqtim bo'pti-yu, amaki. Man amaki emasman. Man Jalol bobo. Ertalabdan rosa zo'r bo'pti. Doda desam bo'lmaydimi? Man dadang ham emasman. Man Jalol bobo, bacham. Ha, bo'pti bo'lmasa. Lasciatemi cantare. Qishloqda birinchi kun. Man tayyorman. Bu yerdan tuyaga topdimi? Yo'q, e. Narsalari bechoy. Shaharlik oliftada bu shunday kiyinib yuradi. Bor tez jo'rangni o'zingga o'xshatib kiyintirib chiq. Tez. Tamam. Tez, tez. Jo'rajon, hozir seni zakonni qilib kiyintiramiz. Voy. Men buningni kiymayman, o'rtoq. Holi kim senga buni kiyishga beribdi? Man to'yga kiygan ko'ylagim. Xohlaganing tanlab olib kiy. Давай. Ha, bu. Ela tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina linda safadinha, arregaça esse popô. Vai, vai que é só. Bo'ldi. Mana meni to'qib ol. Ketdik, ishlarni qilamiz. E, завтрак qachon qilamiz? Jon, Ha, sizlar завтрак qilasizlar-ku. Ha. Biz ana shu choy ichamiz. Choyga to'yasizlarmi sizlar? Завтрак qilish degani bizga choy ichish, ha, choy ichamiz. Tamom. Ha, bo'l, bo'lmasam choy ichaylik, ketdi. Choyda choy taq bo'lsa ichamiz. O'zi taq bo'lsa cho'qiradilar. Ungacha mollaga qaraymiz biz. Qani ketdik. Bo'pti, odamlar o'zini yaxshi ko'rmas ekan, ha. Nimaga unay deyapsan? Mol odamdan oldin завтрак qilsa, man nima deyin, nima deyin aytgan? Man ham qilamanmi завтрак? E, nima qilyapsan? Ana shunday hushtak chalmasang mol suv ichmaydi. Man ham chalib ko'raymi san? Chol. E, ichmayapti-yu buni. Ha, bu mol Toshkent ishemasin, qayerdan tushunsin? Yomon eshitdi-ku. Ha, charchamadinglarmi? Точно choy ichaman. Ana buni qishloq deylar. Bu go'shalachani sug'uringlar va aylantirib sug'urib o't beringlar. Ko'salach, gus, gus. Nima u? Ha, mana sigirni bachasini go'salacha deymiz. Ha, shu aylantirib o'ynatib olib kelamiz, nima? Yo'q, hech nima. Просто men hali ovqatlanganim yo'q. Mana bu ovqat nima bo'ldi? Прогулка ga ham chiqar ekan. Bo'pti, bo'lmasam. Ana, hozir qichchu narsa bo'ladi, shonvur. Mana qara, Rama, mani kartochkam qani? Nimalar qilyapsizlar? Mani kartochka qani shu yerda turadi? Mana shu yerda turgandi. Qara, yo'q kartochka, tayyor kartochkani yetirib o'tiribdi. Menga aytib qo'y, choy o'zlari ichursinlar. Ana anuladi. Menga bumagat qilgan bo'ldi. Duo qil, kartoshka shularniki bo'lmasin. Ne? Ha, Qosimku. Yoshligimdan shundan shat deb katta bo'lganman. Sen menga dekiyman, hammasini yirtganman deysan, jinnimisan sen, ha? Man dikiyman. Kuchli emasman-ku. Qosim, bitta kartoshka uchun do'lob qilish kerak emas lekin. Maya qara, men bitta kartoshka tugul, igna uchun ham do'lob qilib bilaman, bilasan-a? Mani kartoshkamni o'g'irlab, g'ururimni poymon qilding. Hozir shunda sizlarning qishloqda g'urur kartochka bilan o'lchamyapti. Chimtirsangchi, vaziyat jiddiy, do'lob qilaman deyapti. Chimtir, men medgardok temani qilaman hozir. Men qarang, aka, mahalla qayerda? Ma ma mahalla maktab markaziga ana Aziz akam uyini oldiga-da. Kim bor u yerda? Mahalla rais bu, xotin qizlar qo'mita bor, o'zing so'rading-ku. Shishani taniysizmi? Akam bo'ladi, родной. Mani akam g'appor. Bir urib shishangni sindiradi. Nima demoqchisan? Menga qara, sani Toshkentda temalaring berib o'tmaydi. Opishda tema qilamiz, opishda tema, давай, давай. Anu nima? Zo'r narsa ekan. Buncha tez yugurayotgan bular. Qo'y ketsa ketsin. E qanday qo'yamiz? Erta qishloqqa gap so'z bo'lmaydimi, kartochkasini o'g'irlatdi deb. E, ketsa ketsin, yana mol shu yerda turibdi-ku. Nima ishim bor mana bilan? Yur molni oldiga bor. Qo'sim, zamon o'g'irlaydigan darajada o'g'ri emas-ku biza. Yemog'zingda kim o'g'irlik qilyapti? Hech kim mol o'g'irlash niyati yo'q. Ey jonivor. Ana endi molni topsin olsin. Bizaga vobshe qizig'i yo'q. San bachalar Buxoriy bo'l. Man amanga ketyapman, lekin bordi-yu, uyni chappachilik qilsang bo'l, meni yaxshi ko'rma. Ketdim. Molla och qolmasin, bo'lmasa yomon qilaman. Onalarning emi yorsini ye. Bu uyga bir odam bir nima bir erkin qolayotgan paytam bor ekan-ku. Ha, ha, ha. Jo'rajonim tayyorlan. Bugun mazza qilib qishloqni aylanamiz. E, dodang senga ishlagin dedilar, jinnimisan? Sani bobong aytdimi? Yo sanga aytdimi? Yo'q. Mani bobom manga aytdimi? Tamom, men o'zim разбираться qilib olib bilaman. E, bo'pti, bo'lmasam ketdi. Moshin bilan aylanib qishloqqa kayf qilib bo'lmaydi. Nimani kayfi bor ekan? Kabrioletda ketishdi, orzu ham qilma. Bizani qishloqqa kabriolet yo'q. Bu mashinani tilini bu dunyoga faqat ikki kishi tushunadi. Kim? Birinchisi bobom, ikkinchisi man. Ha! Hozir, hozir. Xalta. Qil, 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 qil. Magazin kirib mayda chuyda qilamiz. Puling bormi o'zi? Soqqadan menda. Muammo bo'lmagan. Yur. Ash hammasini hisoblangan nechi pul bo'ldi? Sizlardan 140 ming so'm. Tamom, tamom, mana. Shundan yechib overing. Puling bo'lsa-yu ishlata olmasang, alam qilar ekanda. Qishloq joyiga kartadagi pul otangni nosidagi gap. Nega? Bor, lekin ishlata olmaysan. Bor. Moykani qatta qilamiz? Hozir ozgina qo'lli, ozgina. Ma, latta, mana shuni yuvasan. Sen nima qilasan? Men suv sepaman. Kimin puli bu? Kimni puli bo'laydi? Moshin bobomniki, pul ham bobomniki-da. Havo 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 yorim biyoyim. Moshin bobomniki, pul ham bobomniki-da. Boyga olgan narsalarimiz qancha bo'ladi? 140 ming so'm. Manami pul sizga, bizdachisiz kerak emas. Ye, onasini emsin. Bari Toshkentlikda birovni puli bilan katta gapirishini qaranglar buni. Magazinchi qiz Jamila, qarang. Normalni. Normalni parmalni qilma, kelin bo'ladi u. Ha, yo'q. Ha, maktab paytidan beri sepib kelaman, yo'q deyapti. Amalliman lekin. Bo'pti bo'lmasa. Yaqinga shu navarachani sunnat to'yi qilaman. Nasib bo'lsa bir xizmat qilib beradi, pulni yig'ib qo'yinman. Qolganini chiviyga olib qo'yaverasiz. O'zingizdan, o'zingizdan o'zi kattalarda, ha? Beraylik. Ber, ber, ber. Sal hayajonlanma. Ber. Bu gul senga. Yo'qot gulingni, mani bugundan boshlab sevganim bor. Sen kim u? Hali tanimayman, gaplashganimiz yo'q, lekin u Toshkentdan. Rama, qulog'ing gapim bu. Qanday Toshkentdan? Kim u? Ana shu iflos bo'lsa kerak. Yutamiz. Agar shunday bo'layotgan bo'lsa, boyga o'ynaymiz. Jamila yutganniki. Go. Soat 6da kutaman. Давай. Qanaqa Jamila? Men senga aytdim, kelin bala dedim-ku, jo'rajonim. Bu o'tni berish yo'q bizada. Yutolsam senga beraman. Jo'rajon, Jamilani qo'ldan boy bermaylik. Gazda dapolik bos, bobomni gaplarini o'ylama. Сомневаться qilma menga. Men Oybekda surish yurgan bolaman. Omad. Rama, bunayroq tur. Menga qara, biza bu poygaga yutishimiz kerak, to'g'rimi? Shuning uchun mayroq tur. Давай ketdik. Hayda bilmaykaningiz poyga nima qilasiz o'ynab? O'zim man ahmoq hayotimni jo'ramga ishonib bilib. Машина недостаточно Не-не-не-не, хорошо брат. ездит, брат. Не надо, брат. Но, у меня Подожди, есть брат. для тебя Не-не-не. еще сюрприз. Не-не-не, брат. не. Я свой козырь не открыл. Хорошо? Увидишь? Ладно, давай, я готов. Вот это мужик. Hey, true, bet that up for the track. You gonna take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. Mama, mama. Mama, Qoch, hammang, tur yo'qmi? Tur yo'qmi? Tegilma mashinga, tegilma, bosishamiz. Jonim yutadilarmi nimada? Havo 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 yorim biyoyim. Nima pichir pichir qilasizlar? Nimani aytolmayapsan? Bobo, biza nima? Dodam, mana bu nevarangiz qiynalib ketdi. Несправедливость bo'lyapti-da, unaqa ishlatib yurmaydi yosh bolalarni. Ozgina воля berib qo'yish kerak. Tushunyapsizmi? Shaharga chiqaman deyapti, chiqarmayapsiz, faqat ishlatyapsiz. Noto'g'risiz siz bu yerda. Hey shakalchi maymunlar! Bera kelinglaring. Shaharga boraman dedinglar. Mayli, sizlarga ruxsat. Lekin mana bu xatni ana bu adresga yetib berasan, bacham. Lekin bu xatni ochib o'qisalaring, urib og'zingni tanor qilaman hammangni. Tamam bu? Humoyo dodam. Aha, ketdikmi, taxmi? Давай, o'tir mashinaga. San mashinangga nima o'tiraman? Shaharga Malibuda boramiz-da. Kallang ishlaydi. Sani mashinang bilan ketsak, san jaydari bo'laman degan gaping qayerga qoladi? Ye, yurmaymizmi? Mazza qilib, piyoda. Yo'q e. Qachon yuradi buning? Qachon to'lsa o'sha payt yuradi. Aka, konser yoqib yuboring. Konserne ana forskalar o'chasiz, ana shu shu shamol bo'lib konserne bo'ladi sizga. Voy, yomon narsa Voy, ekan. A. Gapirma, gap Ne otma. ne gap, ne gapirmayman? Ey qiz. Ketdi, shahar aylantirib kelamiz. Ah, nima deysiz? Чӣ? Нафаҳмдам. Рав yo'q шавайсин, iltimos. Etdim. Etdim man senga. Mashinadan chiqaylik, shaharga dedim. Avtobusda chiqamiz deysan. San menga bir Malibu'yim bilan qaragin. Ikki etajli uchastkam bilan qara menga. Avtobusingga. Ana shuni olib kelsangiz bo'ldi, tog'ajon. Xo'p, bo'ladi. Tamam. Suv, Yo, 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 bobom qaytib qaytib ochmanglar, o'qimanglar dedilar. E, qanday ochib o'qiysan? Kattani aytganini qilish kerakmi? Qilish kerak. Sevgi xati. Bobo ham ko'rsa bosarmi? Ha, ha, ha. Go'zalim, sanavar. Iya, o'lay. O'lay. Ahvollaring yaxshimi? Yeta go'ra. Yoshlikdagi bergan va'dam esingdami? Seni bir o'zim baxtli qilsam deyman. Boboni qaranglar endi, o'ldirsin bobo. هوا هوا یه هوا یارم بیاید. Ana, bilyard tema yaxshi bo'ldi. Unda bilyardga go. Kecha sensiz yotaman, seni boshdan otaman, bishom gelma dishima. Chigirtka bir sakradi, ikki sakradi, uchinchisida qo'lga tushibdi-da, ha, polvon. E, bilaman polvon qayerdaligini, Tushunmayapsiz, qayerda mana, turishini. Iltimos. Endi sen bilan boshqacha gaplashamiz, ha? O'lay. Kechirasiz. Yomon shopda. O'zlari chatqanlar. A, bor yordam ber. San beri kel surishcha. Dangalay. Bular senga nimaga rama deydi? Bilmasam. Nimaga rama deydi? Nimaga? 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 Beri kel. Maya qara. Ha. Nimaga uni rama deysizlar? Bilmayman. Nimaga bilmaysan? Nimaga? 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 Ura to'g'ri ketamiz, bo'ldi, ketish kerak bu yerdan. Maraz. Ey, shoshma. Ha. Bobom bergan xat ichkarida qolib ketdi-ku. Давай. To'xta, to'xta. Kirsak lekin o'ylamiz. Plan bor. E, bobom aytdi, xatni o'qimanglar dedi, ochib o'qiding, bu bir. Xatni yo'q o'tiramiz, bu ikki. Yana plan bor emish. Nima plan ekan? Xatni o'zim o'qidimmi? Ha. Ha, o'zim to'g'rilayman, bo'ldi. E, bobom o'ldiradi ikkaldi ya. Mana shu uymida aniq? Manimcha mana shu bo'lishi kerak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xudo yaxshi. Ha, bachalar, kelinglar. Mana shuni berib yuborishdi sizga. Nima bu? Kim berdi? Ichiga yozilgan, o'zingiz tushunasiz. E, ibi. Jalal. Atrofingda men sarson, chiroylisan hammadan. Jon kam sanobar. Nima gap? Tinchmisan? Eshitdim, ering o'tib qopti. Amalim kampirim o'tib qolganim. Xohlasang ikkalamiz чересчур baxtli bo'lamiz. Agar давай desang, to'rttali yetti nomerimga qo'yar, kutaman. Ibi o'lay. Jalol Toshkentchani qayerdan o'rganibdi? Havo, havo, ya havo, yorim biyoyim. Toshkentlik bolani qishloqdagi hayoti kundan kunga qiyinlashyapti. Lekin bu qiyinchiliklar menga abdushi yoqyapti. Shu qishloqni menga syurpriz bormi nimada? Ey, xayol surgancha loyni sol bera. Eshakda ishladim degan gapni endi bildim qanaqaligini. Qattiq ishladik rostdan. Puli ber bo'pti. Qanaqa pul? Biz pulga kelganimiz yo'q. Toshkent suv keldi bo'lmasam, olib kel pulimni. Kecha aytdim-ku, Loykamakka boramiz dedim. Loy ko'may, adam ko'mdilarmi loyi? Men ko'mdim-ku, o'sha loy hammasini ko'mdim-ku. O'zing devonalikka solma. Loy ko'mak degani yordam degani, bepul bo'ladi u. Ha, tomsa odamiysanmi? Ha, shunday. U joyini chiqarib qo'yaymi? Pulim qani mani pulim? Ama kimdan qanday pul olaman men? Men adamdan ham olaman. Borib bo'lmasa adangdan pul ol. Mayli. Puling qolmaganini aytsang, biron ish topaydik. Pul mul ishlaydik. Qani? Nima qani? Ye. Va ertani o'ziga senga ish topib beraman. O'zi qo'lingdan biron ish keladimi? Libboy ish qilaman. Pulim ber, bo'ldi mani. Uf, grijam bor-u, mani ushlayman buni. Qo'ymayman qiz. Ha. Emas, sog'mayman. Qiyin emas sog'ish. Mana man de somsa sotadigan. Ye. Somsada bayram. Keling aka, necha somsa bering? Ye. Oka deyapti-ku bu. Aloyiq, ketdik bu yerdan, shashadan olamiz samsa. Oka oka deydi. Ketdik. Ketmanglar aka, pul topishim kerak edi. Mana qara jo'rajon. Oka emas, aka deysan. Aka. Kelinglar emas, kelinglar deysan. Kelinglar. Kelinglar. Dodda xo'jasi emas, zakonni samsa deysan. Qani aytqan? Kelinglar, joyimiz bor, joy yetmasa bir piyola choyimiz bor. Somsani zakonni, san shu yer ha. Qo'porib yeysizlar. Aka, somsa bormi, jalla? Havo, havo, ya havo, yorim biyoyim. Toshkentlikmisiz aka? Voy aka, Toshkentni kindudanman u. Sherni rashkini keltiraman deb qo'ylarga qarash nechi pul bo'l. Tushunasiz aka? Hidi kelyapti, Magicga. Ha? Ha? Ada, men bugun uyga bora olmayman. Radnoyimni topib oldim, jalla. Yemi? Kiymasang ham menga giyalak etsang tashlab qo'y. Qiydaliging bilib o'tirayman seni. Hamsoya, tayyor bo'lib to'xtang, bitta joyga raketa uchirish kerak. Tushundingizmi? Aka, adam vashshe mani maziga qo'yaradilar, tushunasizmi, jalla? O'tga borsam, bo'tga borsam, mana bunaqa qilsam gapirib tashlayveradilar. Bitta hamsoyamiz ham bor bizani. Uyga kelaveradi постоянно, tushunasizmi? Sanmi mani o'g'lim buzib yurgan? Yo'q, o'zi keldi oldimga, tanimaymanmi o'g'lingiz? Mehmonmisan? Ha, mehmonman. Yur qani uya, gap bu. Sen arqamdan yur, tushundingmi? Zokir, ke bacham, ke, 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 asal bacham, ke, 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 ke. Voy, san. Ey, hamsoya, uni urmang, mehmon u, mehmon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qani kiring qanmayman? Endi jiyan, mana sen normalni bachaga o'xshayapsan. Soching o'sgan emas, usti boshing normalni. Nimaga bizni bacha bunaqa? Magic o'zi yaxshi joy. Bu tashqarida tekti bolalar bordi, o'shandan tarbiya olib qo'ygan bolangiz. Ana, hamsi, ana, Magic dedi. Mana seni gapirishing normalda, jiyan. Nimaga mani bacham bunaqa gapiradi? Gapir, gapir bitta. Nimani gapirtiryapsizlar, jalla? Ana, ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Toshkentda hech kim adasi bunaqa gapirmaydi, aka. Bu endi qanaqadir videolarni ko'rib qabristonskilardan tarbiya oldi-da. Ana amsiya, ana qabristonskilarga qo'shila o'g'ling. O'g'lingiz suyagini abdini, go'shtini abdini qilaman. Ber aka. Mana qarajiyan, sana mana unaqa beqiliq raqslardan qilib bilasanmi, o'ynay bilasanmi? Aka, erkak kishini o'ynagani o'lgani, men o'ynamayman. Malades, endi bizni bachaga qara, bunga qara. Tavba qildim. Jilli bu, jilli. Ruxsat bering. Bitta uring o'g'lingizni iltimos, maylimi? Nima deysiz, hamsoya? To'g'risi hamsoya, o'zim yomon urasim kelyapti. Mayli, mehmon hurmati bor. Sosin bitta. Davay. Yaxshi. Ichiga uring, ichiga. Mana bu 30 million pul. iPhone'mi deyman bu yog'i? Erta ertalab mol bozorga chiqasan, bitta ho'kiz olib kelasan ayvondaga bog'langan o'zi. Mol boqamisan to'yingga. Saman, tur ey, tur. Turdim. Jo'ra tur, mol bozor ketishimiz kerak. Kech bo'libdi. Masalan, borganman, ketindan ketolmadim. 30 million esingami? 3 millionga mol olamiz, qolganiga iPhone 7. Davay. Ketdi o'rtoq. Agar. Mol olamiz, ketamiz uyga, tushundingmi? Janim, bizada yarim pulliga mollarni olib beradigan mol jaloblar bor. Ha? Nima bor? Dallol deyaptilar. Aka, bizaga dallol, pallol kerak emas. Tushundingizmi? Biz Sen yarim narxi deyaptilar, diviziyni qilib olamiz. Ha, nima deysiz aka, qani? 30 million dedimmi? 23 millionga olib beraman. Tog'ajon, gapni g'ujmon qilmasdan bilagon gapni gapir. Mana shu aka olib beradilar, ishongan. Hoji akaman deyaptilar-ku. Yomon narx qo'ymadi, rozi bo'ling tog'a. Kim ko'paymaydi, tog'a. 2 soatdan beri savdo qilyapman. Rozi bo'ling, chiroyli narx qo'yapti. Unaqa Oling barakasini bering, pulini bering, tamom. Aytayam pul yo'q. 7 millionga Toshkentda 7 kun gay guy qilamiz. Ey ukala. 23 ga o'llikmi? Ha? Haydi shu molchangni 28 millionga sotib beraman. Tog'a, boshimizni og'ritmang. Biz ham mol olmoqchi edik, mol olib uyga ketamiz endi. E, oling, me. Me. Abdushi aka, joningiz sog' bo'lsin, baraka toping lekin, borib. Ha, endi xalqning xizmatiga-da. Ha, ha. Saman, biz ham mol olib uyga ketishimiz kerak. Jonga tegdi. Olaylik, ketaylik. Xo'p, aka qarang, bizga endi molni bir itini olib bersangiz, ha? Ha, ana u molni 40 million deyapti. 30 millionga olib beraman. Davay. Tog'a, shu pul bizaga tursa, savdoni qilgandan keyin pulni biza sanab bersak bo'lmaydimi? Savdoni qilgandan keyin pulni sanab bermasam, dallol deb o'ylaydi. O'zi kimsiz dallol bo'lmay? A, dallolman. Dallolligimni bilsa narxni tushirmaydi. Qilsa, davay bosing aka, go. Men roziman, pulni sanab mol olib ketinglar, baraka topinglar. Tog'adan pulni ol. Ha, uzoqqa ketmagandir. Umr oqmas bir tekisdek. Modi. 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 Iltimos qilsang ham mo demaydi bu. Sen undan ko'ra duo qil. Buvamning ko'zlariga bu ho'kizdek ko'rinsin. Ilohomi. Ey, Ikkalangga modi. Mol bozor bordik, man qizlarni mol jallab topib. Kim pulni bermadi dedim. Shuni pulni qo'yib beraman. Bugun diskotekaga boramiz kechasi. Toming etib qoldimi? Qanaqa diskoteka ahvoli qaragi? Diskotekaga faqatgina xursand bo'lsa boradi yoki xafa bo'lsa boradi. Biz nima qilamiz? Xafa bo'lamiz-ku. Biz yashayamiz.